Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Biz Bekman kanalimiz ashaddiy muxlislari va yangi tomosha qilib turganlar. Hozirda sizlarga o'zimizda bor modellarimizni bir qator qisqacha video обзор ini qilib beramiz, do'stlar. Narxlari, xudo xohlasa, yaxshi narxlarda, dastlabkilarimizni aytib o'tamiz. O'zbekiston bo'ylab bor. 200 ming so'm, 300 ming so'm заказ lab tashlaysiz. Любой hamma telefonni, xohlagan telefoningizni доставка qilib chiqarib beramiz. Qolgan to'lov borgan paytda qaytarib olasiz. Har bir telefonni, yana bir bor aytamiz, har bir telefonni alohida video обзор i Telegram kanalimiz bor. Video kommentariyasiga yozib qo'yamiz. Telegram kanalimizga o'tsanglar, har bir telefonda alohida video обзор, rasmlari, ma'lumotini, to'liq ma'lumot Telegram kanal orqali olishlar mumkin. Endi xullas, o'zimizda bir qator telefonlarimizni qisqacha video обзор ini qilib beraveramiz. Aytganimizdek, batafsil ma'lumot Telegramdan oladi. Yana bir savolimiz: kim bizni qayerdan tomosha qilyapti? Shunday video kommentariyasida yozib qo'ysanglar, xursand bo'lib qolamiz, xudo xohlasa. Bo'lmasam boshladik, bir boshdan boshlayveramiz. Redmi A2 Plus telefonimiz 464 talik bo'ladi. Telefonimiz родной holatda, без коробка, O'zbekiston bo'ylab доставка larni ishlab turib, bemalol заказ beraverasizlar. Telefonimiz narxini 550 ming so'mga qilib beramiz. A2 Plus. Xo'p, bu Realme'dan 6 operativkali, 6 ga 128 talik variantda Realme S53 mi shunaqa, adashmasam. Xo'p, коробка dokumentlari bor, to'liq родной holatda, IMEI o'tgan telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 900 ming so'mga qilib beramiz. 900 ming so'mga foydalanib qolsanglar bo'ladi. Realme firmalar yaxshi firma hisoblanadi. Anchalar telefonlari ходовой ham anchalar xizmatlar qiladi, xudo xohlasa. X3 Pro'larimiz sotuvda mavjud, do'stlar. 1 million 350 ming so'mga, 1 million 400 ming so'mga qilib beramiz. Ikkalasi ham коробка dokument, 256 talik, родной holatda. Note 8 Pro'larimiz ikki xil narxda chiqadi, do'stlar. Bittasi 650 ming so'mga chiqadi. Bittasi 900 ming so'mga chiqadi. Ikkalasi ham 6 ga 64 talik variantda, коробка dokumentlari yo'q, do'kon tomonidan garantiya beriladi. Arzon Samsung ishqibozlari uchun Samsung A12 olib kelib qo'yganmiz. 4 ga 64 talik variantda, 32 talik emas, e'tibor berasizlar. Narxi ham arzon narxda, 650 ming so'mga qilib beramiz. Xo'p, Itel firmasidan A70 modelimiz, adashmasam, коробка dokumentlari bor, to'liq родной holatda, 900 ming so'mga qilib beramiz. 8256 talik variantda bu ham. 256 talik va narxi arzon telefon so'raganlar uchun tavsiya qilaveramiz bemalol. 900 ming so'mga narxiga arziydi, xudo xohlasa. A32 5G modelimiz, do'stlar, 950 ming so'mga qilib beramiz. Samsung 4 ga 128 talik bo'ladi, 5000 mAh batareyka bo'ladi, 5G поддержка qiladi telefonimiz. A21s, adashmasam, коробка si ham bormi degan, коробка si bor yo'q aniq emas, lekin narxi ham qulay narxda, 700 ming so'mga chiqarib beramiz. 32 talik variantda, qatmaydi netmaydi. Yaxshi telefon, ishlatganlar biladi, ishlatmaganga tavsiya qilamiz. Xo'p, A14 telefonimiz, do'stlar. Bunisi без коробка variantda, 800 ming so'mga qilib beramiz. 4 ga 64 talik variantda. Infinixdan Hot 40i, bunaqangi chiroyli dizaynga ega, коробка dokumentlar bor. Narxini 850 ming so'mga qilib beramiz, 4 ga 128 talik variantda. Tecno Spark 20si, bu 20 Pro, 20 Pro ekan aytmoqchi. Коробка dokumentlari bor, to'liq родной holatda, narxini 1 million 350 ming so'mga qilib beramiz. Yaxshi telefon, anchalar xizmatlar qiladi, xudo xohlasa. Xo'p, bir bosh ketaveramiz. Endi yangilarni alohida aytib o'tib ketamiz bo'lmasam. Planshetlarimiz bor bu yerda, do'stlar. Xo'p, planshetimiz bitta sim karta tushadigani bor. Bunisi, adashmasam, sim karta tushadi. Bemalol telefonga ham ishlatsanglar bo'ladi. Ham sim karta tushmaydigani ham bor. Bunisi yangi, почти yangidek holatda ikkalasi ham. Narxini 1 million 550 ming so'mga sim karta tushadiganini qilib beramiz. 1 million 500 ming so'mga sim karta tushmaydigani. Ikkalasi ham 4 ga 128 talik variantda, zaryadkalari zo'r yetadi. Masalan, arzonroq narxda planshet so'raganlar uchun tavsiya qilamiz. iPadimiz ham bor, iPad 6 32 talik variantda, ёмкость lari ham yaxshi. Holatlari родной holatda, ayni nuqson, xudo xohlasa, narxini 1,5 million so'mga qilib beramiz buni ham. Xo'p. Bu yoqdan ketaveramiz, yangilarimizni alohida video обзор ini qilib beramiz, xudo xohlasa. Arzonroq, yangi, dizayni yaxshi, chiroyli, sifatli telefon qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. A3, Redmi'dan A3 telefonimiz 4 ga 64 talik variantda, коробка dokument, adashmasam, zaryadchigi ham bor edi. Buni narxini 800 ming so'mga qilib beramiz. Full komplekt holatda bo'lganligi uchun. Redmi'dan 13C modellarimiz, do'stlar. 14C modellarimiz o'ziga xos dizaynga ega, to'liq родной holatda va holati tanalardan olib kelib qo'ygan sizlar uchun. Ikkalasi ham 8256 talik variantda, коробка dokumentlari bor. IMEIdan o'tgan, narxlarni 1 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. Holati yangidek, xotirasi baland, o'zi yangi model so'raganlar uchun tavsiya qilaveramiz bemalol. Keyingi modelimiz A04s modelimiz, do'stlar, 1 million 100 ming so'mga qilib beramiz. 4 ga 128 talik Samsung qidirganlar uchun, коробка dokument, родной holatda, holatlari ham yaxshi holatda. 1 250 000 so'mga, do'stlar, A13ni to'rtga 118talikni qilib beramiz. Коробка, документ, зарядчик, adashmasam, ignasigacha bor telefonda. Bemalol заказ berishlari mumkin, do'stlar. Maza qilib ishlatasizlar, xizmatinglar ancha qiladi. A13 ishlatganlar biladi, yaxshi telefon hisoblanadi. Xo'p, A33 5G modelimiz, do'stlar, hozirgi kunda kelish kamayib qo'ygan, bunaqangi holatdagi, ayniqsa chertib tanag'ini tovib kelganmiz sizlar uchun, do'stlar. 6ga 118talik bo'ladi, 5G поддержка qiladi. Suvdan, changdan himoya bilan chiqqan, qo'lga ham вообще удобный o'rnaydi. Bir qo'lda ishlatsanglar, xudo xohlasa, bemalol bo'laveradi. Telefoningiz IMEIdan o'tgan, holatlari ham o'ta ham ideal holatda, коробка, документ holatda. Telefonimiz narxini 1 850 000 so'mga qilib beramiz. 1 800 000, 1 850 000 so'm atrofida A16larda рабочий lar ozroq ishlaganlari sotilyapti. Undan ko'ra yaxshi sifatga ega bo'lgan A33ni tavsiya qilaveramiz, xudo xohlasa, ishlatib baraka topasizlar. A12 telefonimiz, do'stlar, 8ga 256 variantda, коробка, dokumentlari bor, bunaqangi chiroyli цвет da 1 300 000 so'mga. Xuddi shuni A13, do'stlar, Redmi 13, narigi Redmi 12, adashib ketdik. Xo'p, buni ham коробка, dokumentlari bor, holatlari yangidek holatda, bunaqangi chiroyli цвет da 1 500 000 so'mga qilib beramiz. Narxiga arziydi, holatlari ham o'ta ham zo'r holatda. Infinixdan, adashmasam, birinchi marta беспроводной зарядка mana shu telefonlarda chiqqan. Hot 30 Pro modelimiz, do'stlar, коробка, документ, беспроводной зарядчик, o'zini зарядчик, xullas, telefon full komplekt holatda, keyin saqlab qo'yilganday holatda ekan. Telefonimiz holatlari o'ta ham zo'r holatda. Buni narxini 2 million so'mga qilib beramiz, do'stlar. Narxiga arziydi telefon. Masalan, Redmi 13, Note 13 Prolar 2 million, 2 100 000 so'm sotilyapti. Ulardan ko'ra buni tavsiya qilaveramiz. Sababi xarakteristikasi yaxshiroq, kolonkalar JBL kolonka и плюс беспроводной зарядка beradi, oladi. Xo'p. Honor, hozirgi kunda Honorda eng trenddagi telefonlardan bittasi desak bo'laveradi. Honor 400 Lite'larimiz, do'stlar. Holatlari o'ta ham zo'r holatda, bitta точка si yo'q telefonlarimizni. Коробка, документ, зарядчик, full komplekt holatda. Xo'p, narxlarni 220 dollardan qilib beramiz, do'stlar. 260 dollar yangisi sotilyapti. Arzonrog'ini yangidek holatda so'raganlar uchun bemalol tavsiya qilaveramiz. 220 dollardan, do'stlar. Ya, yiroq telefonlarga o'tib ketdik, adashmasam. Hozirgi kunda mana ko'rishlar mumkin. Bu katta коробка ligi GT 30 Pro, коробка, документ, зарядчик, o'zini kullerigacha bor. Telefonimizni holati ham yangi telefon qanday bo'lsa, o'shanday holatda, 100% garantiya beraveramiz, do'stlar. Holatlariga o'ta ham чёткий, go'zal holatda telefonimiz. Uni yangisi 370 dollar atrofida sotilyapti. 370, 380 dollar atrofida sotilyapti. Yangidek holatdagisini sizlar uchun 320 dollarga chiqarib beramiz, do'stlar. Foydalanib qolsanglar bo'ladi. Рабочий hadeb ham kelavermaydi bu telefonlarni. Full box holatda GT 30 Pro, GT 20 Pro'miz ham bor. Mana GT 20 Pro to'liq родной holatda bu ham. Коробка, документ, зарядчик largacha bor. Undagi katta коробка chiqqan, bilasizlar. Игровой telefon ishlatmoqchi bo'lganlar uchun, o'ziga xos dizayndagi telefon ishlatmoqchi bo'lganlar uchun tavsiya qilaveramiz. Buni narxini, xo'p, 265 dollarga qilib beramiz. X6 Pro'si ham bor, do'stlar. Endi 12 512 talikni olib kelib qo'yganmiz. Коробка, документ, full box holatda bu ham. Buni narxini 200 255 dollarga qilib beramiz. 11T Pro, do'stlar, коробка, документ, родной holatda, xudo xohlasa, aybi nuqsoni yo'q. Faqat oz-moz holatlarda, endi holati ham yomon bo'ladi, yomon emas. Lekin 11T Pro'si bu 12 оперативка, 256 lik xotiraga ega. Telefonimiz narxini 2 million 200 ming so'mga qilib beramiz. 2 million 200 ming so'mga narxiga arziydi bu telefonlar. Chunki 11 tana o'zi ham emas, 11 tana o'zi ham kerak bo'lsa 200 dollargacha ham sotilyapti. Redmi 13 Pro, do'stlar, o'ziga xos dizaynga ega, 12 оперативка, 512 ta yarim terabaytli telefonimiz. Holatlari ham zo'r holatda. Коробка, документ yo'q, do'kon tomonidan garantiyalarni yozib qilib beramiz. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 2 million 100 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. Foydalanib qolsanglar bo'ladi. 13 Pro 512 talik 2 million 100 ming so'mga. Note 14larimiz sotuvda mavjud, do'stlar. Ikkalasi ham 6 118 talik variantda, коробка, документ, зарядчик, yangidek holatda telefonlarimiz ikkalasi ham. Buni narxini qilib beramiz 1 million 900 ming so'mdan qilib beramiz, do'stlar. Xiaomi'ni 12T bu 12T родной holatda, 8 оперативка, 118 talik xotira, коробка, документ, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q. Telefonimiz narxini 210 dollarga chiqarib beramiz. Xo'p. O'ziga xos dizaynga ega, do'stlar, qo'lga чётко o'rnaydi, oldi va orqa tomonlama H hisoblangan. Redmi 13 Pro Plus 5G modellarimiz, do'stlar, suvdan changdan himoya bilan chiqqan. Hozirgi kunda Yaqinda ham 300 dollar atrofida sotilayotgan edi bu telefonlar. Sizlar uchun narxini 240 dollarga qilib beramiz. 8256 li variantda. Xo'p, yana bir bosh ketaveramiz endi, aralashib ketadi ekan. Saralab olaverasizlar o'zinglar. Yoqqanini Telegram orqali chiqsanglar, har bir telefonni to'liq ma'lumotini qilib beramiz do'stlar. Har bir telefonni yana bir aytib o'tamiz, har birini alohida rasm, videolari, to'liq ma'lumoti Telegram kanalimizga bunaqa yumaloq videolarni qilib от души tashlab qo'yganmiz. Kanalimiz video kommentariyasiga qo'yib o'tamiz yoki Bekmobil 15 deb qidirsanglar, поиск bersanglar chiqarib beradi. Keyingi modelimiz A14 modelimiz do'stlar, 850 ming so'mga qilib beramiz. Коробка dokumentli, родной holatda, 464 tali variantda. 7C Honordan do'stlar, 7C modelimiz бюджетный, narxlar бюджетный va o'zi yaxshi telefon so'raganlar uchun tavsiya qilamiz do'stlar. Reklamasini bosib berib yotishibdi. Tizimda bir qator ko'rib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Bunisi narxini qilib beramiz 1 400 ming so'mga. Коробка si yo'q, garantiyaligi. Holati zo'r holatda, ikkita bor hozir sotuvda. Ikkinchisi narxini 1 550 ming so'mga qilib beramiz. Honor X7C modelimiz. Коробка dokumentlari bor do'stlar, родной holatda, 6 118 talik. Note 9 Pro davrida anchalar ходовой ketgan telefonlardan biri hisoblanadi do'stlar. Yangi saqlanib qo'yilgan holatda Note 9 Pro telefonimiz kelgan, 6 118 talik variantda. Коробка dokumentlari bor, to'liq родной holatda, IMEIdan o'tgan. Narxini 1 350 ming so'mga qilib beramiz. 8 pluslarimiz do'stlar, Wi-Fi'da ishlataveraman deganlar uchun iPhone 7 narxida iPhone 8 Plus qilib beramiz. 950 ming so'mga, batareykasi усиленный, 64 talik, holatlari родной holatda, batareykadan tashqari faqat секретный iClouddan yechilgan, сброс qilmaysizlar, Wi-Fi'da ishlayveradi, sim karta o'qimaydi. Shuni hisobiga 950 ming so'mga 8 Plus. Endi xuddi shuni yaxshi holatdagilari bor. 112 156 talik va 112 64 talik. Ikkalasini ham narxini 1 700 ming so'mdan qilib beramiz do'stlar. Xo'p, yana bitta tanamiz bor, to'liq родной holatda. Buni 8 plusimiz, holatlari ham zo'r holatda. 76 yonkisi 64 talik ekan bunisi. Bunisini 1 800 ming so'mga qilib beramiz do'stlar. iPhone ekspertlar oz-moz narxlarda o'zgarish bo'lib qolgan, sababi IMEIni hisobiga ko'tarilish bor. iPhone 8 telefonlarimiz do'stlar, ikkalasi ham batareykasi 100, adashmasam, усиленный, 64 talik variantda. Telefonlarimiz narxini 1 350 ming so'mdan chiqarib beramiz. iPhone XS telefonimiz do'stlar, 2 050 ming so'mga, 2 050 ming so'mga X holi sotilyapti, adashmasam 2 050 ming so'mga sizlar uchun iPhone XS telefonini beryapmiz. XR telefonlarimiz do'stlar, 2 250 ming so'mdan qilib beramiz. Ikkalasi ham 80 74 78 yonkisi ekan, 64 talik, ikkalasi ham родной holatda. XR telefonlarimiz do'stlar, tavsiya qilaveramiz. XS dan ko'ra batareykasi yaxshiroq telefon qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. XS Max telefonimiz do'stlar. Kerak bo'lsa XSlar xuddi shu narxda sotilyapti. Sizlar uchun 190 dollarga XS Max. Xo'p, 84 yonkisi 64 talik variantda. Bunaqangi O'zbekistondan chiqqan telefonimiz ham bor. 700 ming so'mga qilib beramiz. Ajibmiki, nomi ham esdan chiqib qoldi. Xullas, O'zbekiston telefoni XSlarga o'xshagan 700 ming so'mga. Xo'p, 11 Pro'larimiz, har birini alohida video обзор lari aytib o'tganimizdek Telegram kanalimizda bor do'stlar. 7256 talik, e'tibor berasizlar. Face ID turibdi, hamma yo'g'i bor, hamma yo'g'i ishlayapti telefonimizda. Narxini 240 dollarga qilib beramiz. 240 dollarga kerak bo'lsa 11 ham ololmaysizlar. 11 Pro beryapmiz. 7256 talik. Batareykasini усиленный qilib olsanglar ham arzonga tushadi. 77 64 talik bor, 285 dollarga. 78 256 talik bor, 285 dollarga. Bu ikkalasi to'liq родной holatda bular ham. Aytganimizdek, har bir rasm ma'lumotlar Telegram orqali olishinglar mumkin. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab ishlayapti. Bemalol заказ beraverasizlar. Xo'p. Face ID'si yo'q, 11 Max'da arzonroq so'raganlar uchun 11 Max telefonimiz bor hozir sotuvda. 91 mikin, 90 mikin, shunaqa yonkisi 256 talik variantga ega, Face ID'si yo'q. Shuni hisobiga telefonimiz narxini 280 dollarga qilib beramiz. iPhone 11 81 yonkisi 118 talik variantda, holatlari zo'r holatda bo'lgan, 260 dollarga iPhone 11 telefonimiz. iPhone 14 iPhone 13 telefonimiz do'stlar, holat tana holatda, oppoq 13 qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. To'liq родной holatda, 87 mikin, 88 mikin, yonkisi 138 talik variantda, holatlar bitta пятно si yo'q telefonimizni. Xo'p, bemalol заказ beraverasizlar, chiqaveramiz hamma joyga, do'stlar. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 435 ga qilib beramiz sizlar uchun. Arzon narxda. Yana bitta foydalanib qolsa bo'ladigan telefonimiz bor, iPhone 13 Pro, do'stlar, 12 Pro narxida. Xo'p, yonoq ekan telefonimiz. Mana shu yerdagina dog'i bor. Bir qator Telegram orqali yozsanglar ham abdushi ko'rsatib beramiz. 78 ёмкость, dezinfeksiyali variantda iPhone 13 Pro telefoni sotuvda mavjud. Dog'iga garantiya beriladi. Ishlashiga har tomonlama garantiyalarini yozib beramiz. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 370 dollarga qilib beramiz, do'stlar. iPhone 13 Pro 370 dollarga. iPhone 11 telefonimiz, do'stlar, 79 ёмкость, dezinfeksiyali, to'liq родной holatda, коробка dokumentigacha bor. 275 dollarga qilib beramiz. Xo'p, iPhone'larimiz tugadi, bu yoqdan ketaveramiz endi yana. Mana shu ikkalasini ham abdushi ko'rsatib qo'yay, do'stlar. 14 T, do'stlar, 12 оперативка, 512 talik, yarim terabaytlik, коробка dokument, зарядчик, full komplekt holatda telefonimiz. Ayb nuqsoni yo'q, ozgina ishlangan. Mana shu ishlanmagan deb berishgan, lekin ozginagina пятно chasi bor ekan, shuni hisobiga рабочий narxida ishlamagan telefon olib qolingan. Narxiga keladigan bo'lsak, 400 dollarga qilib beramiz. 14 T'da 12 512 taligini. Endi xuddi shuni T Prosi bor, do'stlar. T Prosi ancha munchaga kelaveradigan telefon emas. Рабочий si kam, yangisi anchalar qimmat telefon. Bu ham 12 512 talik, коробка dokument, full box holatda. Buni narxini 510 dollarga qilib beramiz. Bir qator YouTube'dan video обзор larni ko'rsanglar, anchalar xarakteristikasi o'ta ham bomba telefon apparat hisoblanadi bular. Bo'lib ham haligi kam keladigan telefon. Bitta pauza qilib turingchi. Xo'p, endi bu yoqdan LG Velvet telefonimiz, do'stlar, ko'pchilikka yoqqan telefonlardan hisoblanadi. Qatmaydi, netmaydi, ko'pchilik taksi akalarimiz ishlatadigan buni. Xo'p, bizda ходовой rog'i, lekin ko'p joylarda yaxshi suyib ishlatiladigan telefon 8 128 varianti, 4,5 mAh batareyka. Holatlar tana holatda, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q, IMEIdan o'tgan. Narxini 1 550 ming so'mga qilamiz. A54, do'stlar, arzonroq variant sotuvda mavjud. Без IMEI holatda O'zbekistondan chiqdi. Ishlayveradi bu telefon. O'zbekistonda ishlamaydi hozir. IMEIsi adashmasam o'chgan ham. Xo'p, 6 ga 128 talik, коробка dokument yo'q, garantiyalarni qilib beramiz 1 700 ming so'mga. A16 ni narxida A54. Endi xuddi shuni hamma yoq ishlaydigan bor. 8 ga 128 variantda adashmasam, коробка dokumentlargacha bor, родной holatda 2 200 ming so'mga. A73 5G modelimiz bor, do'stlar. Vaqtida anchalar qimmat sotilgan. Hozirgi kunda ham partiyani eng yaxshi telefonlardan hisoblanadi bu ham. Xo'p, 6 ga 128 talik, коробка dokumentlari keladi, xudo xohlasa, narxini 2 200 ga qilib beramiz 73 5G. A16 ni 256 talikni olib kelib qo'yganmiz, do'stlar. Ozgina ishlangan, коробка dokument holatida telefonimiz narxini 2 200 ga qilib beramiz buni ham. 256 talik variantda yangi model telefon so'raganlar uchun tavsiya qilaveramiz. Endi M16, do'stlar, 35, 36, 56 larga o'xshab M16 bunaqangi chiroyli dizaynda chiqdi. Ozgina ishlangan, yangidek holatda, full box holatda telefonimiz. Narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, 1 850 ming so'mga qilib beramiz. Note 20, do'stlar, hozirgi kunda internet magazinida 220-230 dollargacha sotilyapti. Holatlari o'ta ham zo'r holatda, ayb nuqsoni yo'q. 8256 talik, корейский variantda. Telefonimiz narxini qilib beramiz. 175 dollarga qilib beramiz. 175 dollarga bunaqangi telefon topish qiyin, to'g'risi. Apparatlar tugatib ko'raylik, ekspertga keyin o'tamiz. Ozgina ishlangan, bunaqangi женский цвет da, holatlari o'ta ham zo'r holatda A35 5 modelimiz 210 dollarga. A55 telefonimiz, do'stlar, holatlari zo'r holatda, 256 talik variantda, 56 dan ham ko'ra yaxshi chiqqan ekan 55. Sababi bir qator solishtirib qo'ysalar ham bo'lar internet orqali. Buni narxini 250 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 250 dollarga A55 ni 8256 talik variantdagisi. S10 Plusimiz, do'stlar, holatlari o'ta ham zo'r holatda bo'lgan, 2 150 ming so'mga qilib beramiz. S10 5Glarimiz бюджетный narxda hozir sotuvda mavjud. Orqa крышка si singan. Ekranida ozmoz soyasi bor. Shuni hisobiga telefonimiz narxini 1,5 million so'mga qilib beramiz, do'stlar. 1,5 million so'mga. И plyus tomoni, yana bitta plyus tomoni, IMEIsi официальный pasportga o'tgan. Bilasizlar, bular ko'pi kompyuterda o'tadi. Pasportga o'tganda o'ta ham kamdan kam hisoblanadi. 1,5 million so'mga narxiga arziydi. Masalan, qatmaydi, netmaydigan ekspertiya kamera uchun, o'yin uchun ishlatmoqchi bo'lganlar uchun bemalol tavsiya beraveramiz. Keyingi modelimiz ham S15 do'stlar. Bu ham официальный МИК idan o'tgan, pasportga o'tgan, hamma ilovani o'qib, без отказ, to'liq родной holatda, ayb nuqsoni yo'q, garantiyalar qilib beramiz. Bu narxni 2 million so'mga qilib beramiz, ozmoz soyasi bor. S21larimiz serob. Xo'p, har birini alohida video обзор larini Telegram kanalimizga qo'yganmiz. Telegram kanalimiz orqali ko'rsanglar bo'ladi. Hozir sotuvda to'rtta bor ekan. Ikkitasi yevro varianti, ikkitasi корейский varianti. Do'stlar, корейский sini 215 dollarga qilib beramiz, yevrolarni 235 dollardan qilib beramiz. Holatlari родной holatda, МИК idan o'tgan S21 5G modellarimiz, xudo xohlasa. Xo'p, 22 ni ham ko'rsatib ketmasak bo'lmaydi. 22 ham, 23 ham bor, do'stlar. Yevro variantda корейский narxida S22 telefon qilib beramiz, do'stlar. 8256 lik variantda коробка dokumentlari ham bor. Telefonimiz narxini 285 dollarga qo'yib beramiz. S22 ni yevrosi, e'tibor berasizlar. Корейский si ham kam 280, sal bunday yo'q degani bo'lmasam bundan ham baland keraksa sotilyapti. Keyingi modelimiz ham, do'stlar, S23 ni yevrosi, bu ham ikkita sim kartaligi, коробка dokumentlari bor. O'zimiz ishlatgan telefon, to'liq garantiyasini o'zimiz tomonidan beraveramiz. Holatlari ham zo'r holatda. Narxini 400 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 400 dollarga, корейский lar ham salkam 400 ga yaqin sotilyapti bu telefonlarni. S22 plyusimiz, do'stlar, holatlari родной holatda bo'lgan, tana holatda, ayb nuqsoni yo'q, 8256 variantda 300 dollarga qilib beramiz. S22 plyusimiz bu. Xo'p, keyingi modelimiz, do'stlar, Samsung Galaxy S20 Ultra bunaqangi holatdagisi anchadan beri kelmay turdi. Holatlari zo'r holatda va to'liq родной holatda, чётко, ekranlari ham toza, oynalari ham top toza telefonimiz. 12 оперативка, 256 lik xotira, корейский Snapdragon protsessor, do'stlar. 100x kamera zumi bor, 5000 mAh batareya, xudo xohlasa bemalol bir kun ishlatsanglar bo'laveradi. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 265 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 265 dollarga narxiga arziydi. Hozirgi kunda xuddi shu holatdagilar internet magazinlarda 300 dollar, keraksa 300 dollardan baland sotilyapti. Xuddi shuni yevro varianti ham bor, xuddi shunaqangi holatda. Bunisi 12 180 variantda, bu ham to'liq родной holatda, ayb nuqsoni yo'q, tanax telefon, xudo xohlasa, bir qo'lli telefon ekan, коробка dokument kelishi ehtimoli ham bor. Buni narxini qilib beramiz, do'stlar, 280 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 265 ga 280 dollar, eslab qolasizlar. Qaysidir telefon yoqadigan bo'lsa, masalan, yoqadigan bo'lsa, Telegram orqali yozsanglar, nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Har bir telefonda от души yumaloq video qilib yoki от души video qilib video обзор ni tashlab beramiz. Ma'qul keladigan bo'lsa, заклад tashlasanglar, chiqarib beramiz. S21 Ultra, do'stlar, holatlari идеальный holatda, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q, корейский bitta sim kartalik, чётко holatda, zo'rdan so'raganlar uchun tavsiya qilaveramiz bemalol. 340 dollarga, do'stlar. 350 dan kam sotilmayapti bunaqa holatlari hozirgi kunda bozorlarda. S22 Ultramiz sotuvda mavjud, do'stlar. Ikkita sim kartalik, xudo xohlasa коробка dokumentni kelish ehtimoli ham bor, коробка si bor deyilgan. Xudo xohlasa buni ham olib kelib qo'yamiz. 12 256 lik, 128 talik ham emas va 8 оперативка lik ham emas. 12 128 talik, to'liq родной holatda, ikkita sim kartasi МИК idan o'tgan. Buni narxini qilamiz 440 dollarga. 440 dollarga yevro varianti. Корейский ni ham 450 dollar sotilyapti, do'stlar. Endi yana bitta telefonimiz foydalanib qolsa bo'ladi. 12 оперативка, yarim terabaytli 512 talikni olib kelib qo'yganmiz. Oppog'idan, holatlari zo'r holatdagisidan S22 Ultra, do'stlar. Buni narxini ham qilib beramiz 440 dollarga qilib beramiz buni ham. 256 talik ham 450 dollar atrofida sotilyapti, bilib turibsizlar. Yana bitta zo'r telefonimiz, do'stlar, S21 Plus yevro variantda, коробка dokument, 8 ga 256 talik variantda, to'liq родной holatda, ikkita sim kartali, ikkalasi ham МИК idan o'tgan, коробка dokumentlarigacha bor telefonimizni. S partiyalari, do'stlar, yevro varianti kam bo'ladi birinchidan, ikkinchidan tana holatdagisi kam bo'ladi. Sababi корейский telefonlar kelaveradi, lekin yevro variant qidirganda ham topilmaydigan telefon, do'stlar. Narxiga e'tibor berasizlar, 315 dollarga, do'stlar, S21 Plusni holati zo'r holatda, yevro, ikkita sim kartalik, коробка dokument, 8256 talikni sizlar uchun qilib beramiz, do'stlar. Foydalanib qolsanglar bo'ladi. Hadeb kelaveradigan telefon emas. Buni корейский lar ham hozirgi kunda 260 dollar, 280 dollargacha sotilyapti. Xo'p, va so'nggi рабочий telefonimiz, adashmasam, S25 Ultra 5G, 12 оперативка, 256 lik xotira. Telefonimiz to'liq родной holatda va ozgina ishlangan holatda. Yangi telefon desak bo'laveradi. Xudo xohlasa yangidek holatda Rossiyadan olgan ekan. Ozgina ishlatib olib kelgan ekan. Ustiga mana bunaqangi броневый salafanlar, plyonkalarni ham tortkizib qo'ygan. Bu hali ancha-muncha nima bo'lmaydigan, sinmaydigan, nima o'tkazmaydigan защита. Xo'p, telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 950 dollarga qilib beramiz, do'stlar. Internet magazinlarida 965 dollar, 980 dollargacha sotilyapti. Yangidek holatda, yevro variantda bu. Официальный ikkita sim karta tushadi. Заказ bersanglar bo'laveradi, borgan to'lov qilsanglar ham bo'laveradi, aytib o'tganimizdek. Xo'p, bo'lmasam bularni korobkalar olib qo'yib turaylik endi. Yangilar bir qator tanishtirib o'tamiz. Xo'p, yangi telefonlarimiz, do'stlar, Realme'dan Note 60X 1 050 000 so'mga 64 talik yangi telefon, do'stlar. Yangi holatda, рабочий ham kerak bo'lsa 8-9 ming so'm bo'lyapti. Undan ko'ra 60X ni yangisini 1 050 000 so'mga, 1 200 000 so'mga 4 ga 128 talikni qilib beramiz. Honor 200 modelimiz, do'stlar, 320 dollarga. Note 14s, do'stlar, 12 оперативка, 512 talik, yarim terabaytligi 250 dollarga, do'stlar. Bir qator narxlarni ham ko'rib ko'rasizlar. Kerak bo'lsa dilerdan ham arzonroq narxda beryapmiz. Redmi 14larimiz sotuvda mavjud, do'stlar. 260 dollarga 8 256 taligini, 270 dollarga 12 ga 256 talikni qilib beramiz. M16 5G va F16 5G'miz ham bor edi. 2 100 000 so'mdan ochilmagan vakuum holatda 4 ga 128 talik variantda qilib beramiz. Buni yaxshi tomoni 5G поддержка qiladi. Dizayni ham o'ta ham chiroyli chiqqan. Sog'obob arzonroq narxda Samsung yaxshi telefon so'raganlar uchun tavsiya qilaveramiz bemalol. Yana bitta foydalanib qolsa bo'ladigan telefonimiz, do'stlar, Samsung Galaxy A26 5G ni 1 yil kafolatligini, 256 taligini ochilmagan vakuum holatdagi sotuvda mavjud hozir, do'stlar. Buni narxini qilib beramiz sizlar uchun, do'stlar, 270 dollarga qilib beramiz. Dilerdan ham bundan oshiq narxda sotiladi. Hozirgi kunda adashmasam 290 dollar atrofida sotilyapti. 270 dollarga, do'stlar, bundan ham bitta kamyob modellardan va kamyob narxlardan. A06 telefonimiz, do'stlar, bitta bor ekan sotuvda, 1 650 000 so'mga qilib beraveramiz. 4 ga 128 talik bunaqa chiroyli цвет da. Endi Infinix modellarimizdan ham olib kelib qo'yganmiz, do'stlar. Smartfonlarimiz yangi, narxi arzon, dizayn chiroyli telefon so'raganlar uchun bemalol tavsiya qilaveramiz. Buni ham 1 050 000 so'mdan qilib beramiz. 1 050 000 so'm yangi telefon. Smartfonlarimiz o'ziga xos dizaynga ega chiqqan. Mana shularni ham bir qator YouTube'dan video обзор ini ko'rsanglar, o'ta ham chiroyli ishlangan mana. Rangini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Bu gold цвет i. Blue цвет i ham o'ta ham chiroyli, qora цвет lari ham bor. Bular narxini 1 260 000 so'mdan qilib beryapmiz, do'stlar. 1 260 000 so'mdan smartfon. Xo'p, garantiyalar bilan qilib beramiz. Yangi telefon 128 talik variantda. Xullas, bu yerda o'ta ham чётко ishlayapti. Haligi narxiga arziydi. Arzonroq, sovg'a bo'lib, yangi telefon so'raganlar uchun, do'stlar, bular оптом joydan olib kelyapmiz. Bular 1 million, adashmasam, 1 330 000 so'm ekan, 1 350 000 so'm ekan sotilayotgandi. Lekin hozir оптом joydan olib kelganmiz. 1 260 000 so'mdan qilib beramiz. Hot 50 i modellarimiz 125 dollardan ekan, do'stlar. Xo'p, 8 ga 118 talik variantda ochilmagan vakuum holatda e'tibor qo'linglarga. Tecno Spark Go'larimiz ham 128 talik va 64 talik variantda bor. Ikkalasi ham официальный IMEIdan o'tgan, qo'linglarga vakuum holatda yetib boradi. Narxlarga e'tibor berasizlar endi. 1 100 000 so'mga 64 talikni qilib beramiz. 1 250 000 so'mga Tecno Spark Go 1ni 6 ga 118 talikni qilib beramiz, do'stlar. Qatmaydi, netmaydi. Yaxshi telefonlar, xudo xohlasa. Xo'p, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan telefonlarimiz shular ekan. Ozroq ketgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar. Videomiz tarqalishi uchun bitta layk va kommentariyaga kim qayerdanligini yozib qo'ysanglar, xudo xohlasa xursand bo'lib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aytib o'tganimizdek, har birini alohida video обзор ini Telegram orqali ko'rsanglar bo'ladi. Manzilni oxirida bo'lsa ham aytib o'tib ketaveramiz. Andijon viloyati, Shahrixon shahar, Makro supermarketi ikkinchi etaji, Bek mobil do'konimiz. O'zbekistonda hamma tumaniga, hamma joyga, xudo xohlasa, доставка qilib beramiz. Bemalol заказ berishlar mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.